So welcome back. It's me, teacher Ilyas again. Today we're gonna have some lessons on theme to do. Bugun sizlar bilan to do mavzusida ozroq suhbatlashamiz. Demak, to do nima degani? To do qilmoq degani. O'zbekcha tarjimasi qilmoq. Agar asosiy fe'l bo'lib kelgan holatda tarjima qilinadi, yordamchi fe'l bo'lib kelgan holatida tarjima qilinmaydi. Hozir bunga alohida to'xtalamiz. Demak, bizda to do'lar qaysilar? To do fe'llari qaysi? Bizda to do'lar do, does, o'tgan zamondagi shakli did va kelasi zamonda bizda uni aniq bir shakli yo'q. Shuning uchun aniq bir holat yo'qligi uchun, demak, kelasi zamonda uni bir aniq shakli yo'q. Shuning uchun biz unga will do ni ishlatishimiz mumkin. Ya'ni har bir otga will do ketaveradi. Demak, do qaysilariga ishlatiladi? Do I bilan ko'pliklarga do. Ko'plik endi nima bo'lishi mumkin? Biz, siz, ular, meni do'stlarim, ota-onam, ikkitadan ortiq har qanday shaxsga biz demak to do'ni ishlatamiz. Does-chi? Does barcha birliklar uchun biz does'ni ishlatamiz. Ya'ni he, she, it, Julia, Mark ketaveradi bu tomoni. Meni do'stim, meni uyim, meni itim bitta bo'lsa bo'ldi. Hammasiga biz does'ni ishlatamiz. Did-chi? Did bu to do'ni o'tgan zamon shakli bo'lib, biz didni barcha bir olmoshlari uchun ishlatishimiz mumkin. Ya'ni ular xoh birlik bo'lsin, xoh ko'plik bo'lsin. Buni misollarda ko'ramiz. Demak, to do bizda yordamchi fe'l shaklida dara gaplarda kelmaydi. Misol qilib, you work at school, ya'ni sen maktabda ishlaysan gapini olaylik. Bu yerda so'zma-so'z tarjima qilamiz. You, sen, at school, maktabda, work, ishlaysan. Bu yerda ko'rib turganingizdek, to do'ni na bir yordam shakli, na bir asosiy shakli ishlatilmagan. Ikkinchi holatda he works at school. Nimaga endi workga s qo'shilyapti bu yerda? Demak, biz hozirgi zamonda gap tuzadigan bo'lsak, barcha birliklar uchun fe'lga s qo'shimchasini qo'shishimiz kerak. He works at school. He birlikmi? Demak, fe'lga s qo'shimchasini qo'shamiz dara gaplarda. She works at school. Yo bo'lmasam Julia works at school. Barcha holatlarga tushaveradi. Barcha holatlardagi fe'lga biz s qo'shimchasini qo'shamiz. Demak, endi o'tgan zamondagi shaklini ko'ramiz, did holatini, ya'ni dara gapda. Aytganimdek, dara gaplarda yordamchi shakli ko'rinmaydi. Shuning uchun she worked at school. O'tgan zamonda bilganimizdek fe'lga ed qo'shimchasi qo'shiladi. Shuning uchun she worked at school. U maktabda o'qigan yoki o'qidi deb tarjima qilinadi. U maktabda o'qidi. Endi biz negativ holatlarini ko'rib chiqamiz, ya'ni inkor holatini. Mana shu yerda bizda to do yordam shakli yordamga keladi. You do not work at school. Ya'ni sen maktabda ishlamaysan. Lekin endi bu yerda bizda to do holati keladi. Boshida aytib o'tganimdek, yordamchi fe'llar qanaqa gapda o'zini grammatik jihatdan o'rniga ega bo'ladi? Asosiy fe'llar ham grammatik jihatdan o'z o'rniga ega bo'ladi. Endi yordamchi fe'l tarjimasi bo'lmaydi. Asosiy fe'lda tarjimasi bo'ladi. Farqi shunda. Bu yerda ham mana to do fe'limiz tarjima qilinmayapti. You do not work at school. Ya'ni sen maktabda ishlamaysan. So'zma-so'z tarjimasida you, sen, not, yo'q degan ma'noni anglatadi. At school, maktabda, work, ishlamoq. Sen maktabda ishlamaysan. To do bu yerda yordamchi fe'l bo'lib keladi. Qachon keladi? Bizni gapning egasidan keyin keladi. Bizga gapning egasi you.
Ikkinchi holatda birliklar uchunchi. Birlik bo'lsa qanaqa bo'ladi? Endi birlik holatida bizda shunaqangi holat borki, mana bu dudi magnitli xususiyati bor. Bu magnitli xususiyati qanaqa? Aytdik, birinchi shaxs birliklar uchun biz fe'lga s qo'shimchasini qo'shamiz hozirgi zamonda deb. Endi bu do mana shu fe'ldagi s qo'shimchasini o'ziga tortib oladi. Ya'ni misol qilib yozishimiz mumkin. Mana he do not work at school. Demak, u maktabda ishlamaydi. Aslida shunaqangi bo'lishi kerak. Bu yerda s qo'shimchasi bo'lishi kerak edi-ya. Bu holat bo'yicha ko'radigan bo'lsak, shu yerga not qo'shsak, he do not work at school. Endi bizda mana bu do yordamchi fe'l, mana bu fe'ldagi s qo'shimchasini magnitli qilib o'ziga tortib olyapti va bu does bo'lib qolyapti. He does not work at school. Mana qayerdan kelib chiqyapti does. He does not work at school. O'tgan zamon shaklida ham xuddi shunaqa magnitlikni o'ziga oladi, ya'ni fe'ldagi idni o'ziga tortib olib, mana bu do did bo'lib qoladi. He did not work at school. Yoki mana she did not work at school. U maktabda ishlamagan. Savol shakliga o'tamiz. Savol shaklida ham xuddi shunday, faqat bu yerda to do yordamchi fe'li, mana bu yerda turgan to do yordamchi fe'li oldiga chiqib qoladi. Do you work at school? Sen maktabda ishlaysanmi? Ikkinchi holatimizda birliklar uchun, ya'ni meni do'stim, meni onam yoki u qiz bolaga, o'g'il bolaga nisbatan barcha birlik holatlar uchun does ishlatamiz dedik. Does he work at school? U maktabda ishlaydimi? Yoki does my friend, bu gapda egasini alishtirsak bo'ladi. Aynan he bo'lish shart emas. Does my friend work at school? Does Julia work at school? Shunga o'xshagan holatlar. Endi o'tgan zamon shaklida do does did ga aylanib qoladi. Did she work at school? Did you work at school? Did he work at school? Demak, azizlar, davom etamiz. Bizda keyingi holat bitta gapda to do ni ham asosiy shakli, ya'ni asosiy fe'l bo'lib, ham yordamchi fe'l bo'lib kelgan holat. Demak, biz fe'l sifatida to do ni asosiy shakli, ya'ni qilmoq deb tarjima qilinadigan shaklini oldik. They do their homework. They do their homework. Ya'ni ularning uy ishlarini qilishdi. Ya'ni ular o'zlarining uy ishlarini qilishdi. Bu yerda gapimizda qilmoq degan so'z ishtirok etyapti tarjimada. Shuning uchun to do da asosiy shaklini ishlatamiz. They do their homework. Ular uy ishlarini qilishdi. Bizda ikkinchi holat, endi bu yerda birliklar uchun biz yuqorida aytib o'tganimdek, hozirgi zamonda fe'lga s qo'shimchasi qo'shiladi. She do her homework bo'lishi kerak edi. Endi bizda qonun chiqqan ekan, shunaqa birliklar uchun s qo'shimchasi qo'shiladi. Natijada she does her homework degan gap bizda paydo bo'lyapti va o'tgan zamon shaklini Mac degan ismda qo'llab ko'rdik. Mac did his homework, ya'ni Mac o'zining uy ishini qildi. Homework qisqartirib yozdim. Mac did his homework. Endi biz negativ holatiga o'tamiz, ya'ni inkor holatiga. Inkor holatiga yuqorida aytib o'tganimdek, mana shu yerda bizda to do ni yordam shakli ko'rinadi. Yordamga keladi. They do not do
their homework. Ya'ni ular uy ishlarini qilishmadi. Mana degan not qo'shimchasi mada degan tarjimani beryapti. Ular uy ishini qilishmadi va bu yerda ko'rib turganingizdek to do'ni yordamchi shakli yordamga kelgan. Gapimizda nechta do bo'lyapti? Bitta, ikkita. Birinchi do to do'ni yordamchi shakli hech qanaqa tarjimaga ega emas va ikkinchisi to do'ni asosiy shakli bo'lib turib, bu gapda qilmoq degan tarjimaga ega bo'lyapti. Biz nima degandik? Yordamchi fe'l bo'lib kelganida to do tarjima qilinmaydi, asosiy fe'l bo'lib kelganda esa tarjima qilinadi, to'g'rimi? Xo'p, ikkinchi holatda ko'ramiz. She do not does her homework. Ya'ni shunaqa bo'lishi kerak. Mana bu so'zdan oladigan bo'lsak, she does her homework. Endi qilmadi bo'lsa, do bilan not qo'shib qo'yishimiz kerak. Va biz ikkinchi qonuniyatda nima dedik? Agar inkor gap bo'ladigan bo'lsa, to do yordamchi shakli keladigan bo'lsa, uni qanaqangi xislati bor edi? Magnetik xislati bor edi-ya. Ya'ni fe'ldagi es yoki s qo'shimchasini o'ziga tortib oladi. Bu ham xuddi shunday tortib oladi-da. She does She does not do her homework holatiga kelib qoladi. She does not do her homework. Mana bizda birliklar uchun umumiy bir qolip desak ham bo'ladi. Shu she'ni o'rniga istalgan bir egani qo'yishingiz mumkin, might qo'yishingiz mumkin, my sister, my dad, my father, my friend. Hammasi uchun shu qolip he does not do her homework. Gapda nechta do kelyapti? Bitta, ikkita. Birinchisi bizda yordamchi shakl, ikkinchisi asosiy shakl. Ya'ni tarjimaga ega qilmoq degan ma'noni anglatuvchi. Va e'tibor beramiz, bizda yordamchi fe'l shaklida kelgan do asosan egadan keyin kelyapti. Xo'p, uchinchi shakl endi o'tgan zamondagi shakli. O'tgan zamonda ham biz aytib o'tganimizdek magnetik xususiyatga ega bo'ladi. Mac did not did his homework degan gapimiz bor. Endi bizda mana bu did do'da o'tgan zamondagi shakli. Bu did bo'lsa yordamchi fe'l bo'lib kelgan shakli, yordamchi fe'l bo'lib kelganida buni magnetik xususiyati evaziga o'tgan zamonlik hissatini o'ziga tortib oladi. Va natijada bu did emas, bizda do bo'lib qoladi. Mac did not do his homework. Mac did not do his homework. Mac uy vazifasini qilmadi. Bizda o'tgan zamonlik shaklini berayotgan bu asosiy yordamchi fe'l bizda gap tarjimasida o'tgan zamonlik shaklini beryapti. Endi savol shakliga o'tadigan bo'lsak, xuddi shu gaplardagi notlarni olamiz. Va yordamchi fe'llarni oldiga chiqarib qo'yamiz. Hosil bo'lyapti. Bizda birinchi holat do they do their homework. Do they do their homework. Demak, bizda birinchi kelayotgan do yordamchi fe'l shakli tutildi, ikkinchi kelayotgan do asosiy shakli. Do they do their homework? Ya'ni ular uy ishlarini qilishdimi? Birinchi shakl uchun, ya'ni birliklar uchun does shakli bor bizda mana bu yerdagi does. Does she do her homework? U uy vazifasini qildimi? Va o'tgan zamon shakli did. Did Mac do his homework? Nimaga bu yerda do? Chunki buni did, ya'ni o'tgan zamonlik shaklini mana bu yordamchi fe'l o'ziga tortib olgan. Did Mac do his homework? Xo'p, yozuvlarda tushunarsiz holatlar bo'ladigan bo'lsa, videoda qayta-qayta ko'rishni tavsiya qilaman va har kuni o'tirgan darsliklardan foydalangan holatda kamida har bitta holatga bittadan gap tuzib qo'yishinglarni so'rayman. Chunki amaliyot aytib o'tganimizdek, amaliyotsiz hech narsa esida qolmaydi. Amaliyotda qo'llab ko'rgan narsangiz 90% esingizda qoladi.
Shuning uchun birinchi holat, ikkinchi holat, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 va birinchi videoda ko'rsatilgan 9 ta holat, umumiy 18 ta holat bo'lyapti bizda. Har bitta holatga bittadan gap tuzib, iloji bo'lsa egalarini ham har xil qilib gap tuzishingizni so'rayman. Shunda biz sizlar bilan ajoyib natijalarga erishamiz degan umiddaman. Bugungi darsimiz shulardan iborat edi. Keyingi darslarda ko'rishguncha bye.